3000 dollar, okey. Nima, 3000 dollar bitta Matizni pulida, средний Matizni pulida bitta disk. Gap bo'lishi mumkin emas, aka. Assalomu alaykum, aka, hormanglar. Assalomu Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, aka, xizmatlar bilan? Aka, nima yo'nalishdagi ishlatiladigan mahsulotlar bor, aka, sizlarda? Ho'p, okey, bizada o'zi bu спец do'kon. Именно toshligi, travertin, мрамор ligi mo'ljallangan do'konlar. Полировка si deysizlarmi или yaltiratadigan пропитка lar deysizlarmi, mana черепашка lar bor, masalan, bir 10 000 xil, olti turdan bor. Bemalol. Kichkina razmerlari, katta razmerlari или сеховик larga, stanoklarga tushadiganlari bor. Keyin disklar, любой turdagi toshlarni, keyin нержавейка, temirdan kesadigan disklar bor. Assortiment, xudo xohlasa, yaxshi, uyaltirmaydi. Нержавейка kesadigan. Нержавейка, temir kesadigani bitta olsanglar, xudo xohlasa, bir yil ishlab beradi sizlarga. 1000 dollar chiqadi, okey, 600taligi. Основной buni 300talik, 250talik. iPhone'ni pulida. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin 600talik disk 1000 dollar, iPhone'ni pulida. Gap bo'lishi mumkin emas. Lokatsiyalarini Telegram kanalimda qoldiraman. Kontakt nomer videoni ostida bo'ladi. Bemalol bog'lanib, o'zingizga kerakli bo'lgan savollarga javob olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lib, videoga layk bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Ta'minot Pro.